Zeekr 007 GT avtomobilini o'zimizga заказ asosida olib keltirdik. Akalar, bitta tabriklab qo'yasizlar, kichkinagina qilib. Sizlarga ham nasib qilsa mana shunday yangi mashinalarni minish. Xo'p, 208 sekundda 100 ga chiqayotgan, o'zimizga заказ ga olib keltirdik. Где-то bizga 49 mingga tushdi mana shu mashina. Полный доп opsiyasini qo'shdik. Eng fullini заказ qildik. Endi o'zimiz bir niyat qildik, minamiz deb. Mabodoga sotib yuboramiz ham xullas. Endi biza mashina temasini ichida полный faralar, пневмо подвеска. 007 da birinchi chiqqan пневмо подвеска mana именно 007 GT da chiqdi. Salonlari ham juda go'zal, mana eshiklari o'zi ochilib yopiladi buni. И mana bu yoqda uchtalab kamerasi bor, mana bu yoqda ekrani ham bor. Shunday yuzingizni tutsangiz, eshik ochiladi. Ja много функциональный. Qora salon, hamma narsa под заказ bo'ldi. Xidab, nidab, tezligi ham zo'r. 730 kilometr запас ход bunda. Orqalarini ham ko'rsanglar bo'ladi. Zeekr 007 GT avtomobili. Bagajlari ham ancha muncha keng. Так, bagajlarini ham sizlarga hozir bitta ko'rsataman orqasini. Komplekt to'liq, hamma narsasi bor, bagaji ham yetarli bu narsa solishga. Buni endi bitta test drive qilib ko'rsatamizmi sizlarga? Bitta haydab ko'rsatay mashinani. Tezligini ko'rasizlarmi? 208 sekundda 100 ga chiqadi. Yo, bismillahir rohmanir rohim. Так, ремень ni taqib olamiz. Yangi, salafanlarigacha yechilmagan, уже bayroqda rasm turibdi, sport rejimda turibdi. D ga, drive ga olamiz. Bismillah. Xitob, midab, hamma narsasi bor. Ходовой lari вообще yumshoq. Zo'r, gap yo'q. Surishiga 5 hozir bunga nomer toqamiz. Bizaga 49 mingga tushdi. Narxi bir 53,5 minglar bo'lsa, xullas sotib yuboramiz. Ko'chada 55 ming sotayotgan ekan bu mashinani. Biza 53,5 ming bo'lsa sotib yuboraveramiz ham, sababi o'zimiz pul tikib olib kelganmiz. Rost sotmoqchi bo'lsak, endi foydasi bo'lsa sotamiz, bo'lmasam o'zimiz minib yuboramiz. Oh, orqadan urib yuboryapti, ko'rdinglarmi? Orqadagina зарядник lar o'ynab boryapti. 208 sekund, baribir tez mashinada. 656 ta ot kuchi bor. Akalar, hammaga nasib qilsin. Bitta yurakchani qizartirib tabriklab qo'yasizlar. Mabodo egasi chiqib qolsa, sotib yuboramiz. O'zimizni nomimizda turibdi mashina. Oq rangda, 2025 kuzov. Hamma yog'i ideal, hamma yog'i top toza. Bir qo'l minasizlar olsanglar. Oo.